aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ecademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoda inson kapitali to'g'risida gaplashamiz undan avval kapitalning o'zi nima ekanligini bilib olamiz demak siz ko'rib turgan mana bu rasmlarda turli xil zavod va fabrikalarning ish faoliyati tasvirlangan mana bu birinchi rasmda temirdan odamlar nimadir yasashmoqda ikkinchi rasmda esa zavod yoki biror bir fabrikadagi ishlab chiqarish jarayoni ular biror bir mashina yoki asbob uskunalar ishlab chiqarishmoqda keling hozir umuman xohlagan biror bir narsani ishlab chiqarish uchun nimalar kerak bo'lishini bilib olsak demak eng avvalo yer kerak bo'ladi albatta har bitta zavod bo'ladimi fabrika bo'ladimi yoki kichkina biror bir ferma bo'ladimi barchasi uchun yer zarur ikkinchi o'rinda esa bino kerak tabiiy binosiz ishlab chiqarishni amalga oshirib bo'lmaydi keyingi o'rinda asbob uskunalar kerak bo'ladi mana shu rasmlardan ko'rishimiz ham mumkin ushbu zavodda ham mahsulot ishlab chiqarish uchun asbob uskunalardan foydalanilmoqda keyingi o'rinda albatta xom ashyolar xom ashyo nima ekanligini bilamiz bular turli xil materiallar metallar va hokazolar bo'lishi mumkin agar oziq ovqat mahsulotlari bo'lsa unda oziq ovqat uchun ishlatiladigan xom ashyolar bo'ladi keyingi o'rinda albatta ishchi kuchi ishchi kuchi bo'lmasa mahsulot ishlab chiqarib bo'lmaydi bularning barchasini to'g'ri yo'naltira olishga albatta ishchilar kerak bo'ladi endi mana shularning barchasi birlashtirilsa demak bularni barchasini birlashtirsak biz xohlagan mahsulotimizni yoki xohlagan biror bir narsamizni ishlab chiqara olamiz demak bularning barchasi yordamida biz ishlab chiqarishni amalga oshira olar ekanmiz ko'pincha ishlab chiqarish uchun zarur bo'lgan mana shu barcha resurslar haqida fikr yuritganda mana bu ikki jihat ya'ni bino hamda asbob uskunalar alohida ajratib olinadi albatta ishlab chiqarish uchun yer xomashyo ishchi kuchi ham zarur bundan tashqari yana boshqaruv yoki tashkiliy ishlar ham tashkiliy ishlar ham ishlab chiqarishni amalga oshirish uchun juda ham zarur hisoblanadi chunki bu ishlarning barchasini kimdir boshqarib turishi kerak ammo shu resurslarning barchasining ichida bino hamda asbob uskunalar ko'pincha ajratib ko'rsatiladi chunki bino hamda asbob uskunalar biror bir mahsulotni yaratish uchun inson tomonidan barpo etiladi va bular ikkalasi odatda kapital deb ataladi demak mana shu ikkita resurs kapital deb atalar ekan demak mana shu ikki narsa biror bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun inson tomonidan ishlab chiqarilgan ekan buni yanada yana oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam masalan mana bu shlyapa bu shlyapa ham inson tomonidan ishlab chiqarilgan ammo bu narsadan biror bir boshqa narsani ishlab chiqarish uchun foydalanilmaydi bu shunchaki insonning hayot tarzini yaxshilash uchun yoki chiroyli kiyinish uchun yoki kiyinishda yangi urf olib kirish uchun yaratilgan hisoblanadi ammo biz shlyapadan foydalanib biror bir narsa ishlab chiqara olmaymiz lekin biror bir mahsulot ishlab chiqarishimiz uchun bino hamda asbob uskunalar juda ham zarur hisoblanadi va aynan mana shu ikkalasi inson tomonidan ishlab chiqariladi binolarni insonlar quradi asbob uskunalarni ham insonlar ishlab chiqaradi shuning uchun ham mana shu ikkala resurslar kapital deb nomlanadi endi hozirgi zamonda yana yangi atamalar fanga kirib kelmoqda bulardan biri inson kapitali degan atamani biz tez tez uchratmoqdamiz shuningdek moliyaviy kapital degan atamaga ham tez tez duch kelmoqdamiz biz biror bir mahsulotni yoki biror bir narsani ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan resurslarni kapital deb atadik bularning barchasi klassik ta'rif hisoblanadi endi hozirgi zamonaviy iqtisodiyotda esa inson kapitali hamda moliyaviy kapital degan tushunchalar kirib keldi inson kapitali deganda de biz ishchi kuchini tushunmaymiz inson kapitali ishchi kuchidan ko'ra kengroq tushuncha hisoblanadi buni oddiygina qilib tushuntiradigan bo'lsak insonlarga qilingan investitsiya hisoblanadi ya'ni insonlarga investitsiya qilinadi va kelajakda insonlar ko'proq foyda ko'proq manfaat keltirishni boshlashadi ho'p inson kapitali deganda de nimalar nazarda tutiladi birinchi o'rinda tajriba ya'ni insonlarning tajribasini oshirib ularning foydali ish koeffitsientini oshirish mumkin bundan tashqari ta'lim albatta bu tushunarli ta'lim olgan inson ilmli bo'ladi va ilm qanchalik yuqori bo'lsa rivojlanish ham shunchalik ko'p bo'ladi keyingisi ko'nikmalar hamda qobiliyat demak insonga investitsiya qilinsa mana shu to'rtta jihat rivojlanishiga e'tibor qaratiladi insonlarda bunday ko'nikmalar rivojlanganidan so'ng ular o'zlarining bilim va tajribalarini mana shu ishlab chiqarishlarni yanada yaxshilashga sarflashadi demak inson kapitali qanchalik oshsa ishlab chiqarish darajasi ham shunchalik oshadi va sifati ham yaxshilanadi guvohi bo'layotganingizdek bu ishchi kuchidan ancha muncha farq qiladi ishchi kuchi ya'ni oddiy ishchi nima qiladi u shunchaki bir narsani bir joydan olib boshqa joyga qo'yishi mumkin yo bir narsadan boshqa biror bir narsani bir yasashi mumkin va bu holat tinimsiz davom etaveradi ammo inson kapitalini o'stirish bu insonning yanada ko'proq mahsuldor bo'lishiga sabab bo'ladi mahsuldor deganimizda albatta ishlab chiqarish jarayonini yanada rivojlantirishiga sabab bo'ladi xuddi shunday qarashlar moliyaviy kapitalga ham xos hisoblanadi moliyaviy kapital deganda asosan pul nazarda tutiladi lekin bu oddiygina shlyapa sotish uchun sarflanadigan pul emas balki ishlab chiqarishni rivojlantirish yoki kengaytirish uchun sarflanadigan pullar moliyaviy kapital deyiladi o'z navbatida mana shu ishlab chiqarishni kengaytirish uchun sarflangan pullar kelajakda yana foyda olib kelishi kerak bo'ladi shunday qilib biz bugungi videoda inson kapitali moliyaviy kapital va umuman olganda kapital nima ekanligini o'rganib oldik